Kimda sotiladigan uylar bo'lsa, birlamchi, ikkilamchi va boshqa, xullas, sotiladigan uylar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar, nomer qoldiramiz. Xudo xohlasa, imkon qadar tezroq sottirib beramiz. 3 xona, 56 ming dollar. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Uychi bolalar. Sergeli yangi hayot, yangi Darxonda 16 qavatli uyimizni 9-qavati, 3 xona, 71 kvadrat metr, narxi 56 ming dollar. Uyimiz 100% nomiyligiga chiqadi. Uyni ko'ramiz, hech kim yashamagan uy. Xullas, kirib olgan bo'lsa, bu koridorimiz mana, koridor ikkita bitta раздельный санузел bo'lyapti. Bu yerda mana yana uzun koridor bo'lyapti. Кухня ni ko'rishimiz mumkin, tashqarida висячий balkoni bor. Bu mehmonxona. Bolalar yotoqxona sifatida foydalansa bo'ladi va kattalar yotoqxonasi. Uyimizni narxini aytdik, mo'ljalni aytdik, orientir ya'ni. Xo'p, uy новостройка, 100% nomiyligiga chiqadi. Bizani kuzatinglar, sizlar bilan Uychi bolalar.